Yigitni quvvati belida bo'lar, pari va jononlar yo'lida bo'lar. Bir kuni hammasi qo'lida bo'lar. O'ynashmang yigitning omadi bilan. O'ynashmang yigitning omadi bilan. Omadi bilan, omadi bilan o'ynashmang yigitning omadi bilan. Omadi bilan, omadi bilan o'ynashmang yigitning omadi bilan. Bu dunyo mardiyu nomardi bilan, atirgul ifori hamgardi bilan. Yiqilsa bir kuni turadi albat. O'ynashmang yigitning omadi bilan. O'ynashmang yigitning omadi bilan. Zo'rlardan zo'r bo'lib ketadi bir kun. O'ynashmang yigitning omadi